Abu Rayhon Beruniy 4-bo'lim. Shamsul Maoli Qobus, Jurjon va Tabariston amiri bo'lgan davrda Abu Rayhon Beruniyni o'z qaramog'iga olgan edi. Amir bilan olim o'rtasidagi do'stona munosabat ancha mustahkamlanib borayotgan edi. Ammo Jurjonda siyosiy inqiloblar yuz bergach, Qobus amirlikdan chetlashtirildi. Abu Rayhonning birgina chorasi qolgan edi. Siz olim Abu Rayhonsiz, a? Ha, shunday. Men amirning qasrida ishlayman. Sizni yaxshi taniyman. Qasrda sizni ko'p ko'rganman. Ha, Bu karvon bilan qayerga ketyapsiz? yurtimga qaytib ketyapman. Yurtingiz qayerda? Xorazmda. U yerdan nega ketgansiz? Ilm olish uchun albatta. Unda nega qaytib ketyapsiz? Yana ilm olish uchun. Mashalloh, ajoyib javob berdingiz. Meni shunday odatim bor. Ilm fanda biror nimaga erishmoqchi bo'lsam, hech narsaga chalg'imay, o'zimni faqat ilmga bag'ishlashim kerak deb hisoblayman. Alhamdulillah, sultonu amirlar ulamolarni hurmat qilishadi. Huzurlarga taklif qilib, ilm bilan shug'ullanishga sharoit yaratib berishadi. Shuning uchun har xil mamlakatlarga, shaharlarga ko'chib yuraman. Lekin ba'zi sultonlar olimlarni yonlariga olsa, bu narsa ba'zilariga yoqmaydi. Shuning uchun vaziyat jiddiyroq o'zgarsa, boshqa yurtga ko'chib ketib, tinchgina yana ilm bilan mashg'ul bo'lishni ma'qul deb bilaman. Bu eng to'g'ri yo'l men uchun. Shuning uchun ham yangi ilmlardan boxabar bo'lgani ketyapman. Hayotingizda ilmdan boshqa narsaga joy yo'q ekanda. Ha, xuddi shunday. Shunday. Abu Rayhon Xorazmga qaytib keldi. Xorazmda uni Amir Ma'mun kutayotgan edi. Lekin bu Abu Rayhon Xorazmdan ketayotgan paytdagi Ma'mun emas, balki uning o'g'li Ma'mun ibn Ma'mun edi. Assalomu alaykum ulug' olim. Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh. Aqlingizga balla. Xorazm nomini butun dunyoga tanitayotgan sizdek ulug' olimni ko'rganimdan baxtiyorman. Otangiz bilan ismingiz bir xil ekan desam, ilmga, ulamolarga e'tiboringiz ham bir xil ekan. Padari buzrukvorimizni Alloh rahmat qilsin. Xorazmdan ketganingizga ko'p afsus chekardilar. Olim odam ilm ma'rifat izlab yurt kezishi kerak. Shuning uchungina ketishiga qarshilik qilmadim der edilar. Ha, o'ylanib qoldingiz. Nima bo'ldi Abu Rayhon? Sizdan bir narsa so'rasam maylimi, hojam? Bemalol. Rasadxonada nima yangiliklar bilsam bo'ladimi? Tinchlikmi, hojam? Tinchlikmi? Rasadxona avvalgidek emas, Abu Rayhon. Tinchlikmi? Tinchlik. U yerda olimlar ko'paygan. Bir qancha katta durbinlar o'rnatdik. Rostdanmi? Ha. Sizdan keyin yordamchilaringiz falakiyot borasida bir qancha kashfiyotlar ham qilishdi. Lekin men Xorazmda ilmni yana ham jonlantirishni orzu qilaman. Bilasizmi, mening eng katta orzuyim rasadxonani kattaroq, uni yana ham mukammalroq qilib qurishdir, Abu Rayhon. Avval Allohga suyanib, keyin bandaga ishonish kerak, hojam. Abu Rayhon Beruniy Xorazmda ilmiy faoliyatini davom ettirdi. Tadqiqotlar olib bordi, risolalar, kitoblar yozdi. O'z davrining eng ko'zga ko'ringan ulamolari bilan ko'rishdi. Abu Rayhon, bugun nozik mehmonimiz bor. Xush kelibsiz, amirning mehmoni. O'zingizni tanishtiring, taqsir. Ismim Husayn.
Husayn ibn Sino. Kim? Ibn Sino? Ha, men. Bu kishini taniysizmi, Abu Rayhon? Ha, men bu kishi haqida juda ko'p eshitganman. Yosh bo'lishlariga qaramay, tibbiyotda juda katta ishlar qilganlar. Men ham sizni yaxshi taniyman, Beruniy. Falakkiyot, sayyoralar harakati haqidagi risolalaringizni sevib mutolaa qilaman. Ko'rishganimiz juda yaxshi bo'ldi. Sizdan so'ramoqchi bo'lgan bir dunyo savollarim bor, Ibn Sino. Mashalloh. Demak, endi ikki ulug' olimning ilmiy munozarasiga guvoh bo'larkanmiz-da. Abu Rayhondek ulug' olim bilan ilmiy suhbat qilishga anchadan beri mushtoqman. Unday bo'lsa, savollaringizni bering, Abu Rayhon. Abu Rayhon bilan Ibn Sino o'rtasida ajoyib ilmiy munozara boshlandi. Abu Rayhon savol berar, Ibn Sino esa javob qaytarardi. Javob qoniqarli bo'lsa, keyingi savolga o'tishar, e'tiroz paydo bo'lsa, bahs davom etardi. 7-savol. Jismlar issiqda kengayib, sovuqda torayadigan bo'lsa, shisha idishga qaynoq suv quyganimizda yorilib ketishini tushunsa bo'ladi. Chunki u issiqdan kengayadi. Lekin nima uchun ichidagi suv muzlab qolsa ham shisha idish birdan yorilib ketadi? Yaxshi savol. Kaftimni bukib, hajmini qisqartirishim uchun menga bo'sh joy kerak. Lekin o'sha bo'sh joy topilmasa, hajmni qisqartirib bo'lmaydi. Shisha idishda ham xuddi shunday holat. Ichidagi suv muzlasa, aslida shisha idish qisqarishi kerak edi. Lekin muzlagan suv qattiq jismga aylangani uchun shishani qisqarishiga to'sqinlik qiladi. Natijada shisha idish albatta yoriladi. Yo'q. Menimcha shisha bo'sh joy yo'qligi uchun yorilsa, shisha ichkari tomondan yorilgan bo'lardi. Lekin suvi bilan muzlagan shisha idish tashqaridan yoriladi. Xuddi kengaygan paytidagiga o'xshab. Keling do'stim. Endi boshqa savolga o'tamiz. Nima uchun muz suv ustida suzadi? Axir muz suvdan qattiqroq va og'irroq-ku. Shu savolimga javob bersangiz, Ibn Sino, iltimos sizdan. Suv muzlaganda uni ichida biroz havo qolib ketadi. O'sha havo muzni suvga cho'kib ketishiga yo'l qo'ymaydi. Xo'p, unday bo'lsa, muzning ichida havo, ya'ni bo'sh joy bor ekanda. Shunaqami? Nega unda shisha idish sovuqdan qisqargan paytda ichidagi muz siqilmaydi? Axir muzni ichida havo bor deyapsiz-ku o'zingiz, taqsir. Shundaymi? To'g'ri aytasiz. Buni ko'rib chiqish kerak ekan. Bu borada hali yana munozara qilar ekanmiz. Inshaalloh, siz bilan suhbat qurib, juda ham xursand bo'ldim, Ibn Sino. Ha, zamonamizning ikki atoqli ulamolarini suhbatini eshitib, men sizlardan ham ko'proq xursand bo'ldim. Mana bu keng osmonga qara. Bizning ilmdagi intilishimiz ham mana shu osmonlarcha keng bo'lishi kerak. Assalomu alaykum, Hazrat janoblari. Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh. Mana bu xaritani sizga ko'rsatmoqchi edim. 1 yil davomida oyni harakatini kunma-kun yozib borganman. Bunga o'xshagan xaritani ko'rmagan edim. Foydali bo'lsa kerak deb sizga olib kelgandim. Quyoshni, oyni tutilish vaqtini hisoblasa ham bo'ladi. Juda yaxshi o'ylabsan, o'g'lim. Sen avvalgi rasadxonada ham ishlaganmiding? Tanimadingizmi, Hazrat? Meni kechirasan, o'g'lim. Yosh ekansan. Men Xorazmdan ketgan paytimda sen yosh bola bo'lgandirsan-da. Qani, o'zing menga bir eslatginchi. Bu meni o'g'lim, Hazrat. Kim? Avvalgi rasadxonadagi ishchimisiz? Ha, menman.
Mashalloh. Mana shu o'sha o'g'lingizmi? Ha, o'sha. Uni rasadxona ulamolariga qo'shib ketdingiz, ustoz. Sizga ming rahmat. Ilmga qiziqishing yaxshi ekan, bolam. Juda xursand bo'ldim. Alloh barokat bersin. Umring uzoq bo'lsin. Alloh siz orqali bizga barokat bersin, Hazrat. Tolibi ilmlarga g'amxo'rlik qilishdan charchamang. Beruniy Xorazmga qaytgach, yangi rasadxona qurilishiga ma'mur etib tayinlangach, olimning faoliyati yanada kengayib ketdi. Beruniy yana bir katta loyihaga qo'l urdi. Bu loyiha Xorazm amiri qasrining kattakon bog'i edi. Nimalar quryapsiz, Abu Rayhon? Bir muhim ilmiy loyiha bu. Yaqinda bitadi. O'z ko'zingiz bilan ko'rasiz inshaalloh. Men san'at asarimi deb o'ylabman. Tosh loydan yasalgan yarim shar. Aylanasi ham kattagina ekan. Bu qanday ilmiy loyiha taqsir? Yaqinda bilib olasiz, hojam. Ha, tushungandek bo'layapman. Bu dunyo xaritasi, to'g'rimi? Bu hali hammasi emas. Nima reja qilganimni ertaga aytib beraman. Hammasini o'z ko'zingiz bilan ko'rasiz, hojam, inshaalloh. Mana bu chiziqlar nima, Abu Rayhon? Bular yerning eniga, bo'yiga chiziqlari, meridian va parallellar. Bular orqali yerni, uni iqlimini, xaritalarni, yo'nalishlarni va boshqa jihatlarni yaxshiroq tushunish mumkin. Yer va osmon ilmini bilasiz-a? Mashalloh. Ilmingizga qoyil qolmay ilojimiz yo'q. Allohning fazli bu. Hali qiladigan ishlarimiz juda ham ko'p, hojam. Abu Rayhonning ilmiy orzulari katta edi. Afsuski, u paytda hozirgi kundagi imkoniyatlar bo'lmagan. Shunday bo'lsa-da, Beruniy orzularini ro'yobga chiqarish yo'lida tinmay harakat qildi. Xo'sh, Beruniyning orzulari ro'yobga chiqdimi? Xorazmda ro'y berayotgan yangi hodisalar bunga ta'sir qilmadimi?